Men bugungi kunda ikkinchi turmushim bilan yashayotgan ayolman. O'g'il va qiz farzandlarim bor. Lekin erim ko'pincha gunoh ishlarga qo'l uradi. Hatto fohisha ayollarni uyga ham olib keladi. Bu yo'ldan qaytarishga qilgan urinishlarimning barchasi behuda ketmoqda. Ulardan ko'p jabr zulm ko'raman. Hatto o'z qizlarini uzatishim uchun menga qarz berishdi. Vaqti kelganda qaytarib berish sharti bilan. To'y xarajatlariga ozroq pul yetmay qolgandi, qaynotam foiz evaziga qarz berdi. Men nima qilishga hayronman? Bunday vaziyatda menga biror yechim bormikin? Albatta, bunday ma'noda ishlarni qilayotgan ayoliga erkaklar ham qilishga qiynaladigan ishlarni qilishni majbur qilayotgan o'z qizini turmushga uzatish uchun o'z xotiniga qarz berib turgan yoki keliniga foiz evaziga qarz berayotgan kishilarni albatta islom ma'nosida baholash qiyin. Mo'min musulmon odamlar bunday ishlarni qilishni tasavvuriga sig'dirish ham qiyin. Nihoyatda bu achinarli bir hol. Albatta, har yurtda har xil odamlar bo'ladi, lekin har bir yurtda ham mana shu hatta zikr kelayotgan, mana shunday noqulay sifatlarga ega bo'lgan odamlar har bir xalq uchun ham or, nomus, nihoyatda uyatli bir hol hisoblanadi. Albatta, biz ma'lum bir shaxs sifatida, ya'ni ma'lum bir shaxs haqida hukm chiqarishdan nihoyatda yiroqmiz, lekin hatta kelgan voqelikni biz sharhlamoqdamiz xolos. Hukm chiqarish uchun esa ikki tarafni ham eshitib, ikki tarafni ham bahonalarini, sabablarini, o'ziga yarasha fikr mulohazalarini, holatlarini o'rgangandan keyin hukm chiqariladi. Lekin biz mana shu hatta kelgan so'zlarni sharhlashga demak majburmiz. Mana shuning uchun aytyapmiz. Islomda ayollarni qiynash, ularni o'zlari, ya'ni ayollik natofatiga xos bo'lmagan ishlarga urintirish mutlaqo mumkin emas. Ayol kishilarga nihoyatda ehtiyotlik bilan qarash kerak. Bu Qur'oni Karimning ta'limoti, bu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning ta'limotlari. Nafaqa ishlari, ya'niki oilani tebratish, yemoq ichmoq bilan ta'minlash, kiyim turar joy bilan ta'minlash, shuningdek ta'lim tarbiya uchun, davolanish, dam olish uchun ketadigan sarf xarajatlar, inchunun bu hatta kegani kabi to'y va farzandlarni nikohi uchun ketadigan hamma xarajatlarni faqat erni bo'yniga yuklangan. Ayol kishi bunaqa narsalarni qilishda biror tiyin sarflash majburiyatida emas. Shariat ayollardan buni mutlaqo talab qilmagan. Shuning uchun mana shu ma'noda bu oilada bo'layotgan ishlardan xotin kishini qiyin ishlarga majbur qilish mutlaqo shariatga to'g'ri kelmaydi. Ikkinchidan, boshqa ayollar bilan zino qilish nihoyatda katta gunoh. Bu gunohni demak sifatini oxiriga yetkazish mumkin emas. Ayniqsa o'sha gunohni uyida, xotinini oldida, oila a'zolarini oldida qilish yana ham katta gunoh. Buni mutlaqo islom chegarasiga, islom doirasiga yoki tushunchasiga kiritib bo'lmaydigan bir narsadir. Ana endi qizni uzatish paytida o'zi sarf qilmaslik bir gunoh. Sarf qilayotgan xotiniga yetmay qolganda pul berishlik yana bir gunoh. Undan keyin qaynota foiz evaziga pul berish yana gunoh. Demak, bu yerda xat muallifasi, shu maktubni yo'llagan ayol singlimizni ustida bo'layotgan zulmlar ustiga zulmlar bo'layotganligini bilib olamiz. Yana savolda vaziyatga islomda qanday baho beriladi deyapti. Bu mutlaqo islomga to'g'ri kelmaydigan ish. Bularni hammasi islomga zid ish, islom qoralagan ish bo'ladi. Shuning uchun bunday paytlarda demak, xo'p, erkak kishi xotiniga unaqa sarf xarajat, boshqa narsalarni
yuklashi mumkin emas. Boshqa ayollar bilan harom yo'l bilan zina qilish ma'nolari mumkin emas. O'zini qizini to'yini sarf-xarajatini xotiniga qilib turib, qildirib qo'yib, keyin yetmay qolsa qarz berib turish mutlaqo mumkin emas. Ularni hammasini to'g'rilash, yo'lga qo'yish, yaxshi bir, demak, saviyada olib borishga harakat qilmoqli lozim bo'ladi. Bunaqa holatlarni biz o'ylaymizki, bizning jamiyatimizda mutlaqo bo'lishi mumkin emas. Bu mu'min musulmonlarga mos kelmaydigan ish. Umuman insoniylikka mos kelmaydigan ish. O'zbeklikka mos kelmaydigan ish. Bunday narsalardan nihoyatda ehtiyot bo'lish kerak. Zarracha bularga yaqin yo'lamaslik lozim va lobuddir.